Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, qadrli YouTube kuzatuvchilar va kanalimizda ashaddiy obunachilar. Akalar, bugun biz Namangan viloyati, Namangan tumani shu arzanchilar, o'ptimchilar qishlog'idamiz, Tepaqo'rg'onda, o'zimizni xonadonda akalar. Bu yerga qo'zi qo'chqorlar dahshatlaridan kelgan shularni sizlarga chiroyli qilib videoga olib narxlar bilan tanishtirib beramiz akalar. Xudo xohlasa qo'zini zo'rini olib boqaman, toza Arashan liniyasidan olib boqaman degan aka ukalarimizga mana qo'zilar o'ta go'zallardan, noyoblardan yetib keldi obunachilar mana. Toza Qirg'iziston qo'zilari akalar, Qirg'iziston Bishkekdan kelgan qo'zilar. Xudo xohlasa zo'rini olib boqaman degan akalarimizga mana. Qirg'izistondan ham kelishni boshladi. Mana garbanoslarni qaranglar akalar. Qo'zilar o'ta idealini olib boqaman degan ukalarimizga mana shalpon quloq o'ta dahshatlaridan keldi. Xudo xohlasa bugun hafta kuniga chorshanba, hammaga chorshanba kunlari akalar fayz barakali bo'lsin deya Xudo xohlasa qo'zilarni zo'rlarni olib kelganmiz, shularni chiroyli qilib bor ma'lumotini beramiz akalar mana. Hammasi чётки variantidan, dumba разрез lari o'ta dahshat zo'rini olib boqaman degan obunachi aka ukalarimizga o'ylanmasdan tashlab qo'yamiz. Shalpon quloq toza arashanni olib boqaman degan aka ukalarimizga u quloqni qaranglar akalar, kattaligini qarang. Mashalloh deb bitta kommentariyaga yozib qo'yasizlar akalar. Xudo xohlasa qo'zlar hammasi чётки akalar. Bu qarang. Hammasini dumbalar, разрез lar o'ta dahshat. Birorta dumbasi osilgan xunugi yo'q akalar mana. Xudo xohlasa zo'rini olib boqaman, dahshatlaridan olib boqaman qirg'izlikidan degan obunachilarimizga yetib keldi qo'yini olib, maza qilib boqib yuraman degan obunachilarimizga mana akalar o'sha sizlar kutgan kun keldi. Xudo xohlasa shoshiladigan variant akalar. Shalpon quloq zo'rlarini olib boqaman degan ukalarimizga o'ylanmasdan tashlab qo'yaveramiz akalar mana. O'zini qaranglar. Hammasi чётки, xudo xohlasa olgan odam maza qilib boqadi. Yosh oyliklari 5 oy atrofidagi qo'zilar akalar mana. Bo'ylari xotirjam 70 dan baland chiqaveradi. Qo'zilarni zotiga 100% garantiya, toza zotdan akalar. Hammasi tikka, korpuslari ham o'ta чётки kelgan. Hammasi zot yo'nalishda olib boqaman degan ukalarimizga o'ylanmasdan tashlab qo'yaveramiz akalar mana qo'zilarni. Hammasini dumba разрез lariga bir qator o'zlaring baho beringlar, qaranglar akalar. Mana. Yeb ichishlarini qaranglar akalar. O'ta мощный akalar yeb ichishlari ham. Mana. Qo'zlar garbanoslariga, quloq ovoshlariga o'zlaring baho berib qo'yinglar akalar. Mashalloh deydigan variantida obunachilar. Ata yurib sekin. Xudo xohlasa kimga ma'qul kelsa telefon qilsalaring narxi ham yo'q edi akalar. So'mda chiqadi, qog'ozda emas. Qo'zlarni o'ta ideallari. Zo'rini olib boqaman degan odam aloqaga chiqaversin. Qo'zlar qaranglar. Mashalloh. Akalar bitta ikkita olaman degan obunachilarimiz ham telefon qilaverasizlar. O'ylanmasdan bemalol yetkazib beramiz akalar. Xudo xohlasa kimga qanaqasi kerak bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar mana qo'zlar o'ta chiroyliklaridan kelgan mana. Mana qo'zlarni qaranglar akalar. Zo'rini olib boqing, boqqanga yarasha obunachilar qaranglar. Hammasi чётки, oyoq qo'llari ham novcha novcha. Shalpon qulog'ini olib boqaman degan obunachilarimiz. Shoshilib telefon qiladigan variantlar akalar mana. O'zini gulini olaman degan ukalarimizga mana qo'zlar, чётки lar obunachilar qaranglar. Maza qilib boqing, boqqanga yarasha zo'rini boqing akalar mana. Akalar bular yeb ichishlariga bir haftaga garantiya, borgandan keyin xotirjam sinab olaverasizlar, bir hafta 10 kunga garantiyalari bor. Yemoq ichmoqlari o'ta zo'r akalar. Xudo xohlasa ayb nuqsoni yo'q, hammasi sog'lom qo'zilar. Biror joyida nuqsoni yo'q xudo xohlasa akalar. Общий soni 21 dona, hammasini olganga akalar oxirgi narxini aytamiz, bo'ladigan narxini 3,5 milliondan bo'lsa hammasini bir joyga доставка qilib yetkazib beramiz akalar. Kimga ma'qul kelsa telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xohlasa qo'zini idealni olaman, zo'rini olib boqaman Qirg'izistonni qo'zilarini degan ukalarimiz o'ylanmay telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Videolarimizda xato kamchiliklar bo'lsa akalar, oldindan uzr so'raymiz. Telefon qilaverasizlar. Tanlab olishga kelishamiz akalar. Demak, buning ichida dollarlik qo'ylar ham bor. Biz оптом degani uchun sonda chiqaryapmiz. Uni ichidan bitta ikkita tanlab olsalaring, plyus minuslari bo'ladi akalar. Ilojim boricha hammasini bir kishi olsa yutadi akalar. Telefon qilinglar, xudo xohlasa 3,5 million so'mdan uylaringgacha yetkazib, доставка lari ichida bepul qilib yetkazib beramiz akalar. Telefon qilishda shoshilamiz. Qo'zini idealni olaman degan ukalarimiz. Videolarimiz yoqqan bo'lsa bittadan like bosib, kommentariyaga shu kichkinagina millatimizni hurmat qilib, otangga rahmat deb yozib qo'ysalaring akalar, xudo xohlasa bundan-da zo'rlari chiqarishda davom etamiz akalar. Qirg'izistondan xudo xohlasa o'tish boshladi, zo'rlaridan keladi akalar. Mana shu kanalda bo'ladi eng zo'rlari. Telefon qilib shoshilaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Videolarimizda xato kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr so'raymiz akalar.